Bo'ldi aka. Nima qildi? 30 tonna olib ketdim 300 tonnani. Ya 300 tonnadan ham ko'p olib. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Mashhurat Esanov. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Farg'ona viloyati Rishton tumanidamiz. Rishton suv oqaviga murojaat qilmoqdaman men. Hozirgi paytda kecha Farg'ona viloyat suv oqaviga murojaat qilganmiz. Ya'ni suvlarimiz talon-taroj bo'lib turganligi haqida. Bu talon-taroj deyiladi bu narsani. Sababi truba otib yuborgan, suvni o'chirishini so'raganmiz biz. Ular 3 minutga suvni o'chirib turib, battar ochib yuborishgan. Battar chiqib ketyapti suv. Bu qanday tushunish kerak buni? İçimlik suvini hali yoqib qo'yasizlar o'zlaringcha, hali rasmiydan berasizlar. Hali tomchi-tomchi oqib turgan suv qancha oqib ketadi? Men aytdim 300 tonna oqib ketadi. Soat 6:00 mana Farg'onadan men yetib keldim Rishtonga. 6:00 soat vaqt 6:00 bo'ldi. 6:00 gacha mana hali ham oqib yotibdi suv. Rishtonda o suv oqavani rahbari umuman ishlamayapti ekan. Uxlab kabinetida o'tirib turib uyiga ketadi. Bu qanday tushunish kerak bu narsani? Mana suv oqib ketyapti. Farg'ona viloyati suv oqava chiqqan. Suvni o'chirishini so'ragan. Bundan men kursdaman. Men shaxsan oldi dedim. Aslında o'chir deganda suvni. Lekin bular oddelniy gospodarstvo bo'lib olgan. Rishton oddelniy gospodarstvo ekan. Viloyat suv oqavani ham topshirig'ini umuman ilmayapti desam to'g'riroq bo'ladi. Qana tushunish kerak bu narsani. Mana qaranglar. Rishton suv oqava umuman ishlamayapti. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, hurmatli mutasaddi organlar. Mana Rishton suv oqava Rishton suv oqaviga nisbatan huquqiy baho berib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sababi buni bu ichimlik suvi isrof bo'lyapti, ichimlik suvi zaxiramiz tugayapti degan gaplar bo'lgandi bir paytlar. İçimlik suvimizni, zaxiramizni saqlaylik, ertaga bola chaqamiz bundan foydalanadi degan gaplar umuman mana mashi suvga o'xshab oqib ketyapti. Qanday tushunish kerak buni? Hurmatli matbuot xizmati Ahror Otamboyev, shaxsan bu narsaga siz kursdasiz, oldimda telefon qildingiz unga, o'chirishini so'ragansiz. Chunki suvimiz isrof bo'lib ketishini ham aytgansiz siz ko'zim oldida. Lekin bular sizlarni, ya'ni rahbarlarni Murod akaning gapini umuman inobatga olishmayapti. Mana suv realni holat, realni holat. Kecha soat 8 ga telefon qilganmiz. 8 mida, 7 mida soat? Bu suv soat 2 da oqishni boshlagan. 2 da oqishni boshlagan bizga 6 dami 7 da xabar berilgan bu masalada. Lekin biz ularga chiqdik, batga kirdik. Qatlarga chiqdilaring shu masalada. Biz 2 marta shu oqov suv Rishtonga chiqdik. Nima deyshti? Zayafga berib. Nima deyshti shunda? Bo'ldi, xabarlashamiz deyshadi. Bo'l, yo'q. Bu yangi emas, bu hamma ko'chada shunaqa. Kecha viloyatga chiqqanimizdan xabaringiz bor. O'chirishini so'ragan Ahror akam. Bu oldimda men telefon qilgan, o'chir degan. O'chdimi suv? 3 minut o'chdi. Bizga menga telefon qilishdi. Shu biz Rishtondan kelyapmiz. Shunaqa viloyatga chiqibsizlar. Ha, chiqdik. Ahvol shunaqa dedik. Desak, ya unga aytdik, bunga aytdik, iltimos qildik, o'chirib berishadi dedi. Yo'q, o'chgan. Mana hurmatli do'stlar, o'zlaring guvohi bo'lyapsizlar. Odamlar buni bosib oldi, istalbalar qarang, aniq ketsa nima bo'ladi? Qiynalib suv bosyapti hozir. Mana o'zlaring guvohi bo'lyapsizlar bu masalaga. Ya'niki, viloyatga sanlar chiqishding deb turib, bu prinsipga ochib yuborishgan deb tushunyapmiz biz. Prinsipga ochib yuborishgan deb hisoblayapmiz. Hurmatli viloyatdagi rahbarlarga mana iltimos qilamiz. U ana shu mana Rishtondagi oddelni gospodarstvo suv oqaviga huquqiy baho berib qo'yinglar. Çünkü bu bo'lmaydi, bu qanday tushunish kerak bu narsani? Mana suv oqib yotibdi. Fakt. Mana hech qanaqa hali fake bas. Bor narsa mana Rishtondagi. Viloyatga sanlar chiqishibsan deb turib, battar ochib yuborishdi. Bunchalik oqmay turdimi boshida? Yo'q, hozir kuchayib ketgan. Kuchayib ketganmi? Battar ochib yuborishyapti. Bu qanday tushunish kerak? Mana uylar bosib bo'lgan hozir. Suzash yaroq surba qo'yibdi. Kirib ko'rsak bo'larmikan? Keling, ayta ko'cha shunday ko'rinibdi. Ağzına 300 tonna, 300 tonna bu hazla kemliği bas. 300 tonna. Bir tak soplaş gerek de. Saat 2'den beri kaç su var kanlı. Bir tak soplaş gerek de. Aşında çıkardı kalkülat versen. Kaç su çıkardı. Kan ne düşünüş gerek bu kadar? Bu noyatka çıkıp senden. Yukarı turu içi. Organ geç, taşkilatka çıkıp silahsızlar da durup. Battar açı varmış. Bu doğru rol mu? Bana. Bana. Adamla uyuyam şuna kadar. Hemen şuna. Kan ne düşünüş gerek bunu? Hammasi shu. Kim egasi bitta yashab turgan odamlar bekitib olgan uyini. Zarist Obod mahalla dasturida. Bizga suvni to'xtatib bergan bo'lsa o'zimiz bekitib olamiz deydi. Obod mahalla dasturiga tushgan ekan.
Obod mahalla dasturiga tushganda hamma yoqda yangi qo'yish kerak. Trubalarni, nimalarni, stolbalarni. Lekin bu yerda agar yangi truba bo'lganda, hurmatli viloyatdagi rahbarlar, bu sizlarga iltimos. O'sha podryadchik deydimi, o'sha firmani qo'ygandi buni trubani. Bu teshik truba qo'yibdi yoki eski truba qo'yibdi. Shu fikrga keldingiz. Izoh o'zlaringda. Bo'ldi.